Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүнкү чыгарылышта Ноокаттын ушул центрине жакын ушул Шайназаров көчөдөн Юсуп менен ушул Ярмухаммадтан бир келишкен, мынау келишкен турат Карабайыр, наакы Карабайыр менен өспүрүм келишкен кара кашка сатууга чыгып турат. Ол да үч пакетке. Иншалла, бир Таги. сиздерге бир толук мүнөздөмө маалыматын берели. Эгерде жакса, иншалла, келип көрүп, соодалашып баалашсаңыздар болот. Юсупбай, ассалому алейкум. Ден соолук иштериң жакшыбы? Тынчсыңбы? Маалыматты ким берет? Ярмухаммад берет. Салам алейкум, келиң, Сайдулла aka. Ден соолук Men жакшыбы? берем. Ярмухаммад, сен калай, а? Сен сүйлөп бер, укам. Mayli aka. Юсуп балбан минип берсин. Анда мынау караны бир четке алып турайлыбы? Mayli. O, to'rini chiqarib bering bo'lsa. Ha? Ha. Так. Токтогунда кара тууралуу маалымат бер, укам, биринчи, а? Ha, ko'ring bo'lsa, holatni chiqarib. Кора тууралуу сүйлөшөлүбү? Кандай дейсиң? Баш айланып калсын. Ikkovi da qiziq bo'lib qoldi aka. Экөө тең кызык болду негизи. Каранын маалыматын берчи, укам. Aka, qorota 2 jash bo'ldi. Saydulla aka, mana Ikki jash. tishlarini ochib Ichidan ko'rsatib ochib qo'y, qo'ying aka. Mana Ha. Oho. toyal aka. Жаш экен. Em 2 jash bo'ldi aka. Жумуштан кабар жок али, а? Ko'krakdan ko'rib o'tasiz. Rossiya aka. Россия. Rossiya. Ha. Чоң өспүрүм экен. Aka, Чоңдугу чоң экен, машалла. mana aka. Orqalarini ham tortib qo'ying. Жашы тууралуу эки жашар. Ha. Бою канча чыгат? Aka, bo'y 1.60 chiqadi. Бою 1.60. He. Bo'yi 1.60, jashi 2 jash aka. Жашы 2 жаш. O. Ден соолук жеп ичинде айып жок. Mana aka, aytib turadi-ku, Сыртында jevich. турат, а? He. Sin aytib turadi aka. Жакшы, келишкен кара кашка. Өтө бир зор ат издегендер үчүн да. Enchi qilam deganlarga mana aka. Энчи Zo'rmi? бар, He. а? Тишин көрдүк, Юсуп. Так. Qo'li top toza. Айып жокпу? Yo'q aka. Top toza toy. Анакей, достор. Shu taqalatib uyratish kerak bo'ldi aka. Taqalatib meni үйрөтүш. He, taqalatib minib kichkina uyratish kerak bo'ldi aka. Ha. Канча дейбиз баасын? Aka, boshini 3,5 ming qo'yamiz aka. 3,5 ming доллар. He, boshini 3,5 ming dollar qo'yamiz. Кем болот дагы, а? Suylashuv yo'llar qo'yib beramiz Yo'llari aka. bo'ladi. Kichkina kichkina. Ha. Айтылган баасынан кеми болот, соодага чыгып, баалашып көрсөңүздөр. Orqalarini tortib qo'ying aka, toy. Ha. Бир айландырып коюң. Ha. Ko'rib qo'ying aka. Бул жаныбар эмне, жетекеде жакшы үйрөнө элек да? Yo'q aka, jotadi-da, bir yerdan chiqmaylar. Ha. Bir yerdan chiqmaylar, jotadi. 3500, а? 3500 dollar qo'yamiz. 500 доллар. Андан кийин мына келишкен Орат. Накта мына ушул кыргыз жылкынын таза кандуусу. Бунун жашы канча, Ярмухаммад? Qaysini? Aka, buni jash 8 jash. 8 жаш. Buni aka, ot rosa em ot bo'lib kuchga to'ldi Таза aka. күчкө толдубу? Jiyindorga solib ko'raveradi aka. Ha. Ot em kuchga to'ldi. Ko'rib o'tasiz aka. Бирок Qaynab turadi. Сардак зорбу? Tak. Ой, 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 ой. Ha, ойнотпой, ha. Ойнотпой мынаны. Qo'l olib turavering. Ha, Нарус конам кетип калды. Бою канча чыгат, Ярмухаммад? Qaysini? Ha. Aka, bo'yini 1.60 ga o'lchab olaversin. 1.60 ла. He. Bo'yini 1.60 ga o'lchab olaversin. Ha, ден соолук жеп ичинде айып жок. Yo'q aka. Etini ko'rib o'tasiz aka, et aytib turadi. Aha. Канча дейбиз баасын? Aka, bahosini yaqindan aytayinmi aka? Ha, 3700 qo'yamiz aka. 3700 доллар. 3700 dollar qo'yamiz. Кеми бар, а? Kemi bor. Дагы соодасы болот, He. соодалашып. Otdan putlarini tortib qo'ying aka. To'rt qozig'i toza. Төрт казыгын. Defekt, sefekt yo'q aka. Болду, болду, болду. To'xtatib turing Yusuf aka. Так, Tak. так, так, машалла. Мынакей. Tortib qo'ying aka. 3700 доллар кеми бар. Соодалашып баалашам дегендер ушундай келе бересиздер. Айтылган баасынан кеми болот иншалла. Мына, достор. Юсупбай анда, Ярмухаммад, соодаңа береке, укам. Mayli, aka. Жалпысынан өзү негизи Ярмухаммадтан үч ат. Эки ат менен мынау өспүрүм чыкты. Иншалла, бир соодага чыгып баалашып көрүңүздөр. Үч аттын шылтоосунда келип көрсө болот, а? Эшиги ачык, а? Eshigi ochiq, kelaveradi. Кааласа, иншалла, соодага береке.